Assalomu alaykum, Auzer PUBG kanali muxlislari. Mana bugun sizlar bilan yangi loyihada, ya'ni PUBG yangiliklari loyihasida ko'rishtirgandan juda ham xursandman azizlar. Xudo xolasa, bundan keyin tog'alar, yangiliklarda dodasi faqat bizning kanallarda bo'ladi tog'alar. Bizdan uzoqlashmang, obuna bo'ling va qo'ng'iroqcha tugmasini albatta bosib qo'yishingizni iltimos qilib qo'ygan bo'lardim. Azizlar, bitta yomon xabarim bor. Sizlarga yoqadimi, yo'qmi? Stream juda ham kam bo'ladi. Mujid bir oyda bir yoki bir ikki hafta, uch haftada bir. Mujid shunaqa bo'lib qolishi mumkin. Bir oyda ikki marta shunday bo'lishi mumkin. To'g'ala, to'g'ri tushunasa degan umiddaman. Yilda oxiri o'zimni shaxsiy ishlarim, ya'ni davlat ishlari bilan yillik hisobotlarni yopish uchun ana shunday qilishga majburman to'g'ala. Bundan keyin sizlarga qiziqarli, ajoyib bo'lgan videolar ulashishga harakat qilaman sizlarga. Biz bilan qoling va biz sizlar uchun ishlaymiz tog'alar. Marhamat, videoni oxirigacha tomosha qiling va biz bilan qoling. Agar obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini bosmagan bo'lsangiz, albatta bosib qo'ying, keyingi qiziqarli videolardan qolib ketmaslik uchun. Rahmat, sizlar bilan Jizzaxcha video vlog. Bada bang, mana xudo xolasa Real Pass'ın 7. sezonunda marhamat nimalar ko'rishingiz mumkin. Real Pass'ın 1-sida pullik rejimida, ya'ni elita pasta, ajoyib kiyim, maska niqobi bilan haqiqatan ham ajoyib. Manlar rang emas, naborot qandaydir g'alati rang ekan. Keyingi esa ajoyib prilog. Marhamat, 30-chikinda ajoyib prilogcha sumkasiga arziydi. Juda ham chiroyli prilogcha. Qattan ham prilogni ta'mirlash kerak. Men masalan o'zim olib boraman shunaqa erpa elitani. Xo'sh, keyingi 30-chi erpada
30-o'ra yonida marhamat ko'rishingiz mumkin. Juda ham ajoyib skin. U 35-chi skinda ajoyib qipqiziga juda ham chiroyli skin. Gap yo'q. Tekin real pasta to'g'ri. Esaydan chiqmasin. Tekin real pas ajoyib. Pusilaga, ya'ni tekin RP missiya bajaradiganlar ko'p. Ya'ni 50-ga chiqib qolganlar bor. Daje men daje chiqa olmasam ham 50 ta pasta ular 50-ga chiqib qolgan bo'ladi. Pul tashmasa ham, lekin juda ham ajoyib. 40-o'ra yonida esa pulli Elita pasta esa chiroyli akimga skin ko'rishimiz mumkin. Haqiqatan ham bu shokolad yurtilgan ustiga, no, lekin bu gal boyagi 25-dagi custom shim bu akimni skini juda ham rangi xunuk ekan. Menga yoqmadi-yu, no, lekin bo'ladi. 50-chi urayonda esa real pasta ajoyib forma, juda ham ajoyib. Yani formaga vaşı ritsirlarda forması juda ham ajoyib. Şapkasida orqasida chiqib turgani ham juda ham ajoyib ekan. Haqiqatan chiroyli. Tam berish kerak. Mifik garzi degan forma qilib yasashibdi. Haqiqatan ham. Bir-biridan ajoyib skinlar kutib qolar ekanda masalan biz ana marhamat tog'alar ushbu Real Kingga sezon Real pasini yutib olishdi. Xohlasangiz tog'alar kanalga obuna bo'lib like tugmachasini bosib qo'yib albatta kommentariy yozib qoldiring. Badabang! Video sizlarga yoqdi deb umiddaman. M7 Real pasi keyingi sezon juda ham ajoyib o'xshab ko'rinyapti. Albatta men o'zim birinchilardan bo'lib donatni bosaman. Sizlar ham UC olishga qiynalsalaring albatta Auzer PUBG ham UC xizmatiga murojaat qilishingiz mumkin. Hech qanaqa ustamalarsiz, tezkor va ishonchli. Rahmat azizlar. Kanalga obuna bo'ling, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying va ushbu videoga like tugmasi. Sizlar uchun qiziqarli bo'lgan keyingi videolar qanaqa bo'lishini yozib qoldirishingiz mumkin, chunki bizda kommentariy doim ochiq. Negativlar marhamat, sizlarga ham ochiq. Rahmat azizlar, e'tiborlaringizda Auzer PUBG M kanali bo'ldi. Xayr, keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolaman. Mayli tog'alar, nima deysizlar, men oxirida yomon qiynalib ketdim. O'zi gap topgancha qiynalib ketdim. Rahmat, o'xshamagan kadr, o'xshagan kadrlar hammasiga uzr so'rayman tog'alar. Yoqqan bo'lsa albatta like tugmasini bosib qo'ying.